Gaflet kaysı orunda, kaysı nerseniz siz yaxşı görmeseniz şunda gaflet bulan. Ana kayda şunday buradalar. Siz seriyalda yaxşı görəsiz mi? Gaflet bulmaydı. Kütəsiz, oturasız, körəsiz, hacatanıge barış gerek, barmaysız, avukat yeş gerek, yemeysiz, kütüb oturup körüb, keyin yana ayollarga ham tegishlik uni internetda ko'rib olsa. Yana absujdenayotgan telefonim qanday bo'ldi? Bugungisi yaxshi bo'ldi, bunday bo'ldi. O'zlarining atlari, familiyalari, kino aktyorlarini aytib beradi. Futbolchilar ham, boshqalar ham. Nimaga? Birla sabab bor, hurmatli jamoat. Bir sabab bor. Siz qaysi narsani yaxshi ko'rsangiz, shunda g'aflat bo'lmaydi. Qaysi narsani yomon ko'rsangiz, shunda g'aflat bo'ladi. Yoki qaysi narsani qalbdan bajarmasangiz shunda g'aflat bo'ladi. Chunki qo'rqinchli mavzuda bu. Nimaga? Mana namozda masalan qiylarim namoz o'qiyapmizmi? Yo bomdod, yo peshin, yo asr, yo shom, yo xufton, yoki juma, yo boshqa. Qiynalib o'qiyapsizmi? Sizda g'aflat bor. Agar g'aflat bo'lsa, demak o'sha narsaga muhabbat yo'q. Agar muhabbat bo'lmasa, Alloh taolo bu narsani qabul qilmaydi. Yaxshi ko'rib qilmasa qabul qilmaydi. Yaxshi ko'rib namoz o'qimasangiz qabul qilmaydi.